bu ham eng dolzarb savollardan biri juda ko'p murojaat kelyapti aynan shu bo'yicha ya'ni xodim mana bakalavrni tugatgan tasavvur qiling xodim iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha tugatgan bakalavr darajasi bor endi boshqa bitta yo'nalishga aytaylik yurisprudensiyaga sirtqiga misol o'qishga kirdi bu holatda bu xodimga o'quv ta'tili beriladimi bu holatda o'quv ta'tili berilmaydi sababi mehnat kodeksining uch yuz sakson oltinchi moddasiga ko'ra xodimga Iı, kafolatlar ya'ni o'sha o'quv ta'tili va uch yuz sakson beshinchi moddadagi kafolatlar tegishli darajadagi birinchi marta ta'lim olayotganda beriladi bu xodim bakalavri bor bakalavr diplomi borda yana bakalavrga kirsa bu holatda kafolatlar to'lab berilmas ekan yoki yana boshqa bir misollar bilan tushuntiraman xodim texnikumni tugatgan texnikumni tugatdida yo'nalishi boshqa texnikumni tugatganda endi yana boshqa yo'nalishga texnikumga kiryapti bu holatda ham to'lab berilmaydi nimaga chunki unda texnikum diplomi bor endi xodim texnikum diplomi bor sizda ishlayapti bakalavrga kirdi bu holatda kafolatlarni beramiz uch yuz sakson besh nimaga chunki u tegishli darajadagi ya'ni bakalavr darajasini endi olyapti chunki unda bakalavr yo'q edi bakalavrni tugatib yana bakalavrga kirsa bu holatda demak kafolatlar berilmas ekan endi amaliyotdaana ish beruvchilardan savol kelyaptiki misol xodim umuman boshqa sohada ishlaydida boshqa sohaga o'qishga kirgan ya'ni misol tushuntiraman xodim aytaylik temir yo'l tizimida ishlaydida temir yo'l tizimida ishlab turib boshqa umuman boshqa soha misol pedagogika yo'nalishiga o'qishga kirdi sirtqiga buni yo'nalishi boshqayu demak yo'nalishni ahamiyati yo'q ekan xodimigiz misol temir yo'l tizimida u texnikumni diplomi bilan ishlayapti sizda ya'ni bakalavr darajasi yo'q bakalavrga o'qishga kirdi u pedagogikaga kirsin istalgan yo'nalishga kirsin siz kafolatlarni berishga majbursiz bu yerda xodimni o'qiyotgan yo'nalishini u ishlayotgan sohasi bilan muvofiq keladimi muvofiq kelmaydimi ahamiyati yo'q mana shu narsaga ham alohida e'tibor qaratilar demak xulosa qiladigan bo'lsak xodim tegishli darajadagi o'sha birinchi marta ta'lim olayotganda beriladi bakalavri bor yana bakalavrga kirsa berilmaydi endi yana bir e, nozik joyiga to'xtalib ketamiz uch yuz sakson oltinchi modda aytadiki agar xodim va ish beruvchi kelishsa ya'ni ish beruvchi rozi bo'lsa xodimga o'sha tegishli darajadagi ta'lim ikkinchi marotaba olinayotganda ham kafolatlarni taqdim qilsak bo'ladi endi bu o'zaro ish beruvchi xodim kelishib misol bo'pti men senga kafolatlarni beraman kelganingdan keyin menga ma'lum bir muddat ishlab berasan degan ish beruvchi talablarni qo'yib bu xodimga kafolatlarni taqdim qilsa ham bo'ladi